Assalomu alaykum azizlar. Men Qilichova Dilafruz, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot multimedia markazi katta mutaxassisi bo'laman. Здравствуйте. Я Короли Елизавета, сотрудник информационного мультимедийного центра ГУВД города Ташкента. Bugun biz siz bilan turk oshxonasiga murojaat qilgan holda turk nonushtasini tayyorlaymiz. Ну, думаю, это будет очень интересно. Всё? Пойдём. Пойдёмте. Turkcha nonushtani tayyorlashdan avval biz birinchi o'rinda choyni damlab olishimiz kerak. Sababi turk millati damlangan choyni yaxshi ko'radi. Ya'ni turkda ikkita mana ko'rib turganingizdek ikkita choynik bor. Ikkita choynikda buni tagida suv qaynab turadi, birinchisida. A ikkinchisiga yana qaynagan suvdan quruq choy, qaynagan suvni solib, buni dam qilib, mana shunaqa past olovda qo'yib qo'yishimiz kerak. O'sha uchun. И сколько он должен стоять потом? Aslida 1 soat. Lekin nonushtaga agar kech qolayotgan bo'lsa, yarim soat 40 minut qilsa bo'ladi. А какой чай? Разница имеет значение? Albatta, ular qora choy ichishadi. Chunki ularning sevimli choyi qora choy, shuning uchun o'zimizda ularni turk choylari sotiladi. Turk choylari sotiladi, lekin xohlasangiz agar bo'lmasa, Ahmad choyini, Earl Grey deganini olsangiz bo'ladi. Shunda mana ko'rganingizdek, quruq choy bizda kichkina qoshiqchada bo'ladigan bo'lsa, 6 ta 7 ta solinadi, chunki achchiq bo'lish kerak, shunda damlangan choy hisoblanadi. Katta qoshiqda bo'lsa, to'rt qoshiq katta qoshiqda yetadi. Mana choyni sovoldik. Bu yerda qaynagan suvni choy ustiga qo'yamiz. Unaqa ko'p ko'p solinishi kerak emas. 6 kichkina qoshiqchaga mana shuncha suv solsa bo'ladi. Mana buni tagini suv bilan to'ldirib olamiz. Bo'ldi. Bu endi 1 soatcha mana shunaqa past olovda damlanadi. Bularning eng sevimli, yaxshi ko'radigan choyi damlangan choy hisoblanadi. Dilafruz, скажи, пожалуйста, для чего нам столько всего? И фрукты, и овощи. Это всё на завтрак? Hammasi bu nonushtaga, chunki turk millati albatta shunaqa qonun-qoidaga moslashib nonushta qilishadi. Nonushta qilish kerak xuddi qirolichalardek. Ularning nonushtasida hamma narsa bor. Sabzavotlar, meva-chevalar, bundan tashqari hali juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Uni ketma-ket siz bilan birgalikda tayyorlaymiz. Hozir biz ma'lumda chiroyli idishlarimizga sabzavotlarimizni va mevalarimizni kesib olamiz. А имеет значение, как это резать или что? Кичкина-кичкина больше керек, но котта мас, можете делать квадратик. А вот у меня вопрос, почему они все в такие маленькие эти кладут? Небольшие тарелки, так же удобней? Ularda ertalab nonushta qilishi har doim oilaviy o'tirishadi. И oilaviy o'tirganda xuddi biz mana misol uchun kechki ovqat qilamiz-ku, alohida tarelkalar, shunaqa narsalar. Ular bo'lsa shu nonushtada ham xuddi shunaqa birga o'tirishadi. Hamma uchun alohida pribor qilingan bo'ladi. O'sha priborni hammadan ozgina-ozgina olib nonushta qilishni yoqtirishadi. Shuning uchun menimcha odat bo'lsa kerak, kichkina-kichkina narsalarga hamma narsani chiroyli qilib joylashtirish. Nimaga olmani po'slog'i bilan qilaman? Chunki mana masalan turk o'rtog'im bor. U aytadiki, har bir narsani o'ziga yarasha vitamini bo'ladi. Olmani po'slog'ini olib tashlasa, vitaminlari ketib qoladi deydi. O'shaning uchun ham olmani po'slog'i bilan. Mana nonushtamizni birinchi bo'limlari meva va sabzavotlarimiz tayyorlab oldik. Hali ishimiz juda ham ko'p. Ну, можно сказать, что это было, в принципе, очень быстро и это очень красиво. Да. Bu
Bu bizani nonushtamizdan davomi. Hech qachon turk oshxonasi albatta asalsiz va shunga o'xshash narsalarsiz nonushta qilinmaydi. А для чего нужно вот столько мелких вот этих вот чашечек, все это по тарелочкам раскладывается? Мен асалли биринчи саволдим, шунинг учун ҳам биз энди ҳозир қолган маҳсулотларимизни сатиб чиқамиз. Келинман, мурабодан бошлайман. Вот я хочу положить вот оливки, а их куда можно? В любую этот? Да, да. Хохлаганингизга сосиз бўлади. Нонуштада ҳар доим ҳам асал билан нонушта қилса, кун бўйи куч-қувват беради. На этом все? Йок, бу бизни хали нонуштамизни бошланиши. Бизни асосий таомимиз бор. Бу бугун биз турк таомларига минимем таоми бор, яъни бу нонушта. Бизни хозир тайёрлаймиз бирга. Минимем. Минимем. Правильно? Да. Минимем. А из чего его готовят? Уна пиёз, помидор, булғори қалампири, кўк булғори қалампири, ҳамда кўкат ва устига тухм. Должно быть вкусно. Джидахан. Диляфрус, если ты позволишь, могу ли я нарезать овощи для менемен сама? Конечно. Албатта торашингиз мумкин, факат хаммасини кичкина-кичкина торбуча-торбуча дорып чыгасыз. Хоп. Лиза сабзавотларни кесип турганича, мен унгача сизлар билан сарымсоқ ва зайтун ёғи билан қовуриладиган нонларимизни қовуриб турамиз. Кеттик. Нонимизни сарымсоқли нонимиз учун биринчи машина қилиб сарымсоғимизни суриб оламиз атрофига. Бу ҳамма ҳам ёқтиравермайди бу нонни. Шунчаки бизнинг уйда шунақа овқатланишади, талаб яхши кўришади. Қизиб турган товага нонимизни нима қилиб тоша оламиз. Нонларимизни яхшилаб ус томонини қовуриб, қовуриб эмас, шу қизартириб оламиз азгина-азгина. Қарсылдоқ нонларимиз тайёр бўлди. Энди уже готово? Келдим, аҳа. Пахнет очень вкусно. Турклар жуда ҳам зайтун ёғи ва зайтунни жуда-жуда яхши кўришади. Шу сабабдан ҳам биз ҳар бир таомга албатта зайтун ёғи ишлатишади. Менин учун ҳам биз бугун зайтун ёғини ишлатамиз. Биринчи пиёзни қовуришдан бошлаб оламиз. Пиёзимиз яхшилаб қизил ҳолатга келиши керак. Олов рангда қовурib олишимиз керак. Nimaga bunaqa qip-qizil qilib yaxshilab qovurib olamiz? Piyozni sababi piyozni ta'mi pishgandan keyin bilinmasligi kerak. Shuning uchun bu maydalanib yo'g'ib ketishi kerak. Mana ko'rib turganingizdek, piyozimiz yaxshilab qizarib qovurilib oldi. Bu degani piyozni ta'mi ovqatdan kelmaydi. Menga hozir bulg'ori qalampiri kerak. Bulg'ori qalampiri menimenga shirin ta'm beradi o'zi aslida. Agar faqatgina kukini qo'yganimizda bu kisliroq, ya'ni sho'rroq bo'lib qolgan bo'lardi. Shuning uchun biz qizil bulg'ori qalampirini qo'yapmiz. Qizil bulg'ori qalampiri esa menimenga shirin ta'm beradi.
Piyozni ham yaxshilab qovurgandan keyin bulg'or qalampiri unaqa ko'p qovurish shart emas. Uzoq bilan 5 minut. И сколько по времени это надо обжаривать? Hammasi umumiy bo'lib 20-25 minut vaqtingizni oladi qovurish. Kim xohlasa faqat murch va qalampir yoki zira, u ziravorlar tabga ko'ra qo'shiladi. Ko'rganingizdek, boyaginiga tuzni shunaqa yaxshiroq soldim, chunki pomidorlarimizdan suv chiqyapti-da, tuz yig'ilib ketadi. Это примерно на сколько, какое количество народу? Что нам yetadi? Xohlasa 4 odamga ham yetadi, chunki albatta turk dasturxonida, turk nonushtasida ko'rib turganingizdek, ham juda ham ko'p ingredientlar, ya'ni mahsulotlar bor. Shuning uchun biz asosan ovqatimizni kamroq qo'yamiz, chunki boshqa mahsulotlar ham bo'lgan uchun. А не надо, чтобы они подольше пожарились или это имеет какое-то значение? Да какое? Juda ham ko'p qovurilmaydi. Bulg'or qalampiri va pomidorning tabiiy mazasi saqlanib qolishi uchun. Shuning uchun ularni 5-5 daqiqa yetadi. Hozir esa biz ozgina bulg'or qalampirimiz hamma mahsulotlarimizni dimlab qolamiz. Rahmat. Bunga 5 daqiqa ketadi. Mana meningimiz yaxshilab dimlanib pishib oldi. Endi biz tuxum qovuramiz ustiga. Диляфрус, скажи, пожалуйста, вот я видела в интернете, яйца добавляют по-разному. Некоторые прямо сверху с желтком, некоторые перемешивают. Тхумны хамма хар хил қилади. Ўзини табига қараб, кимдир мисол учун қаттироқ тхум ейиш ёқтиради, кимдир пишмаганроқ тхумни, яъни ман бу сариғи пишмаган ҳолатда ёқтиради. Шунинг учун манда кўпинча мана шу тхумни мана шундай аралаштирмайман. Ustiga qo'yaman faqat и shu ahvolda ozgina dimlab olaman. Nima uchun? Ham chiroyli chiqadi podachasi, ya'ni taqdim qilish stolga. Ham ta'mi o'zgarmaydi, aralashib ketmaydi, ya'ni. А имеет ли значение, как яйца? Вкус остается прежним, не меняется? Yo'q. Ta'mi bir xil qoladi. Shunchaki men bu sariqlarini yeydigan odamlar misol uchun yoqtiradi, aralashib ketmasligini. Men misol uchun aralashgan sariqni yomon ko'raman. Shuning uchun alohida chiroyli sal pishmagan holatini yoqtiraman. Shuning uchun menda ko'pincha mana shunaqa tuxumlarimni shunaqa qoldiraman. Lekin qolgan ta'mi o'sha holatda qoladi. Hozir buni ustiga ko'katlar. Bizda har xil ko'katlardan, ya'ni kim xohlasa rayhon qo'shishi mumkin. Men juda ham rayhonni yaxshi ko'raman. Rayhon ta'mi o'zgacha ham chiroyli hid ham ta'm beradi. Shuning uchun mana. Ну правда, райхон очень вкусный и пахнет, и даёт вкус, я тоже его очень люблю. И прямо вот так всё засыпается. И это должно всё постоять и приготовиться вместе с зеленью. Я, если честно, думала, это посыпят сверху. Йок, бу ям чунки ўзига яраша ўқатларни ўзига яраша ўқатга берадиган бир ўзгача таъми бор. Шунинг учун ҳам охирида қўямиз. Яъни табиий ҳолатини, хушбўй ҳидини сақлаб қолиш учун. Ҳамма сўраши мумкин, олов қанақа бўлади деб. Пиёзни қовурганча оловимиз баланд бўлади. Булғор қалампирни ҳам қовурганча оловимиз баланд бўлади. Лекин помидор, тухум ва ўқатларга келганда оловни теги паст бўлади. Паст сайтириб оламиз. Ozgina pas olovda mana shunaqa 5 daqiqa ichida menimiz tayyor bo'ladi. Mana menimiz ham ko'rib turganingizdek tayyor bo'ldi. Выглядит очень вкусно. Ну всё, можно подавать на стол? Nonushtamiz o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rib turganingizdek, albatta, turk nonushtasini tayyorlash oson emas, lekin bunaqa nonushtadan so'ng albatta kuningiz juda ham zo'r o'tadi deb o'ylayman. Ну, Диляфрус, у нас на это ушло где-то минут 40. Я думаю,
каждому человеку на праздник, конечно, не каждый день, я думаю, можно найти время и приготовить такой прекрасный завтрак. Шундай қилиб туркчада ёқимли иштаҳа афет бўлсин бўлади. Бирга етамизми? Да. Афет бўлсин.